Yana alamli tun. Hamon uyqu kelmas ko'zingga. Yana o'sha surat qo'lingda. Yig'layapsan ko'zingda yosh. Bilmaydi u bag'ri tosh. U uchun sevgin o'yinchoq. Sen uning uchun bir ovunchoq. Nega hamon umiding uzganing yo'q? Sevgi o'zi shunday dard. Sevgan inson kuyar faqat. Og'riq solar beshavqat. Qalbingda qolar to abad. Hayot shunday deb o'ylama. Umid so'ndirib yig'lama. Yaralangan sof yurakning uvoli bor unutma. Bahor o'tadi, kuz hamon. Unutib kutib yashaysan. Nega tinmay o'zing aldaysan? To'karsan behuda yosh. Kelmaydi u bag'ri tosh. Seni allaqachon unutgan. Yuragim o'zgiga tutgan. Bilsang, u ham sendek aldangan. Ha. Sevgi shunday. Goh kechaveramiz, qadriga yetmay. Gohida tushunmay, tuyg'uni xor qilamiz. Yolg'on izhor qilamiz. Xuddi bir o'yinday. Biz uni rad etamiz. Qiynaydi dard, alam. Tinchlik bermaydi birdan. Sevgi qasos oladi uni niqob qilgandan. Qaytar dunyo, u ham albat ko'z yoshda kabi. Sevgi azobini faqat sevgan biladi.